Hop, bu köpkarımız ata babadan kalan oyun. Bu hiç deme vermez. Bu bir nasti kayfiday kayıp. Hiç deme vermez. Mana Şerobod tumanında Çarqasa Bo'a degen çavaganımız var. 34 yıl at çapıp öyle yürüptü mana. Hiç demesi yok. Bu bir nasti kayfiday kayıp ata. Mana shu ko'rib turgan duvallaringdan bitta irg'ib o'tib ketdi. Endi qo'y go'shini yegandan keyin u baquvvat bo'ladi-da. O'zimiz yemaymiz u bunaqa yirtqichlarga yedirib yuraveramiz. Mana bir ko'ringlar. Mirjon Qo'shoqovich o'yin haqida nimalar deysiz? Nima durdi, qilib qo'ydi u bilan. Ha? Ha. Stalin kimligini bilasiz? Ha, bilaman. Kim? Boshlovchi bo'lganda qarindoshlarimga salom yo'llayman. Hammani chin ko'ngildan yaxshi ko'rishimni iltimos qilib tilab qolishimni bildiraman. Akamaka. Yesang yeyman, bo'lmasa tepsang yiqilaman degan odamlar yashaydi. Kerak bo'lsa hojatxonamni ham tozalab bersin hokim deb yotib oladi. Hamma shunaqa. Shaxsan o'zim ham shunaqaman. Yani birinchi savol. Sevgi yoki boylik? Boylik. Sevgi qorin to'yadimi? Mana boylik bo'lsa sevgi bo'ladi. Puliz yo'q bo'lsa hozir hech qaysi qiz sizga qaramaydi. Sen bo'shatilganiga odamlarning munosabati qanday? Toshkent shahar hokimi ishdan ketdi. Nima deb o'ylashimdan keyin muammolar hal bo'lib qoladimi? Sizni bir yilga hokim qilib qo'yishsa, nimalarni o'zgartiramiz? Shu damaslarni olib tashardim-da. Mana deb yurgan meni planim, men hokimman-ku. Damaslar hammasini olib tashardim-da, o'rniga o'zim damaslarimni tiqardim. Qo'polroq ekan beraman, lekin Orif Bahriyev savol beradilar. Agar o'lsangiz, qabringizdagi tosh ustiga nima deb yozib qo'yish bo'lardi? Endi sizga u kunlarni ko'rish nasib qilarmikan? Nimaga falonchining janozasiga bormading desa, u ham manikiga kelmaydi-ku baribir degan. Mashinalar borku, вообще qimmat bo'lish kerak-da o'zi. Вообще, odamlar ololmasi kerak. Shunda yo'llarda mashina kam bo'ladi-da. Nima kerak u? Tiqilish, probka. Eng qimmat etib qo'ysin 100 ming dollar qilib, eng arzon mashinani. Zor bo'ladi. Kunda Shiroq tumanida 450 mingga yaqin aholi istiqomat qiladi. Bu salkam yarim milliard aholi Shiroq tumanida tashkil qilsa, yarim milliard aholi. Bu ko'prikni mana bu holatga kelib qolishiga asosiy sababi bu ko'prikda kuchli sel tabiat hodisalar oqibatida kuchli sel kelishi oqibatida mana shunday tabiiy ofat tufayli mana shunday holatga kelib qolgan. Ketayotgan ekan-a, necha pulga ta'mirlanyapti endi? Hozirgi kunda ushbu ko'prikni qayta rekonstruksiya qilish, ya'ni ta'mirlash uchun 9 milliard 600 million pul ajratilgan bo'lib, ushbu qurish ishlari Surxondaryo viloyatida yaxshi bir tajribaga ega bo'lgan Qo'shbag'ali Angor MCJ quruvchisi tomonidan amalga oshirilyapti. Mana oldin 6,5 milliardga qurilgan ekan, to'g'rimi? Endi 6,5 milliard, yana 9 milliard davlat byudjetidan ancha pul ketdi degani emasmi bitta ko'prik uchun? Albatta. Mani fikrimcha bugungi kunda eng zo'r prodyuser men bo'lsam kerak. Faqat ma'mali deb o'ylamaysiz? Prodyuserchi juda ham ko'p ishlayotgan, bugungi kunda xohlagan raqobatga bardosh bera oladigan rejissyor ham, eng ko'p ishlayotgan rejissyor ham bo'lsam kerak. 24 soatimizdan 22 soatimiz shunga berib ishlayapmiz. Eng kuchli prodyuser. Eng kuchli prodyuser, eng kuchli rejissyor bugungi kunda men o'zimman deb o'ylayman. O'zbek kinosida, o'zbek shou biznesida men ko'rdim, aka, Qozog'istonga ham chiqib ko'rdim, Tojikistonga chiqib ko'rdim, Qirg'izistonni o'rgandim. Menimcha, O'rta Osiyoda hozir menimcha eng birinchi o'rin turgan bo'lsam kerak deb o'ylayman. Xo'p, mayli, amalchi deymiz.